Bu? Ha, hozir? Sizlar bu dietani tutib urmoqchimisizlar yo dietani tutib qo'rqitib qo'rqitib qo'yib yuborasizlarmi? Ozodjon, biz вообще-то ertalabdan yemadik. Ha, qaysi ertalabdan? Ertaga ertalabdanmi? Qoch, bor bizni. Ha. Xalaqit qilma. Tutobsizlarmi dietani? Ha. Tez qoch ekan, ha, tutolmayapsizlar. Bor yo'qol, bor yo'qol. Ye. Voy, Ozod. Ko'rib qoldim, ha. Endi semirasizlar. Ko'rmasam semirmasdingizlar. Lekin ko'rib qoldim-da, endi Ozod, semirasizlar. biz kecha вообще suvda o'tirdik, bilasan? Suvda o'tirdingizlar. Ha, uni ichish kerak edi. O'tiribsizlar. Lekin sizlarchi bitta-bitta EGDFS qildirib yuboringlar. Nimaga? Endi kamera kirib oshqozonlaringizga bir og'iz aytsin sizlar dietadaliklaringizni. Hamma eshitdi, oshqozon bexabar qoldi. San jiddimisan hozir? Bor yo'qol. Nima yesam, ishtaham bo'g'asam, mana bu kelib qoldi hozir mana shu. Islom, Ha, onamlar sezdingmi, ozgina dieta tutibdilar. Qanaqa ozgina? Ozginami? Xuddi o'shancha yillar oxirida bekor yedik-da deb qo'yadilar. Chin ko'ngildan tutibdilar, tushunasanmi? Ko'ngil tutib, tana tutolmayapti lekin. Vafoligi rostlab.